Albatta, endi amerikalik politsiya xodimlariga maxsus qurilma robot yordam bera oladi. U ularning o'sha Amerika politsiyasining mashinasiga o'rnatiladigan bo'lib, o'sha oldidagi, ya'ni to'xtatilgan mashinaga robot yetib boradi. Skaner qurilmasi ham bor, ya'ni haydovchilik guvohnomasini ana shu skanerga qo'ysangiz, politsiya xodimini kompyuterida barcha ma'lumotlar aks etadi, bemalol tekshiruvlarni amalga oshirishning imkoni bo'ladi. Ko'pincha Amerikada o'sha to'xtatilgan mashina egasi voqea joyidan qochib ketar ekan, qochib ketishga urinar ekan, shu narsani oldini olish maqsadida bu texnologiya ishlab chiqilgan. Robot shu to'xtatilgan mashina g'ildiraklari ostiga temir tikanli qurilmani, moslamani joylashtirar ekan. Bu esa avtomobil egasi qochishga urinsa, orqa g'ildiraklari teshilishiga olib keladi va u tabiiyki keyin harakatlana olmaydi. Xullas, bu texnologiyani yaqin orada haydovchisiz boshqariladigan avtomobillarga o'rnatishmoqchi. Shunda hammasi avtomatlashtirilgan rejimda, internetga ulangan holda bo'lib o'tadi va barcha o'sha suhbatlar kamera orqali xotiraga saqlanib qo'yilar ekan. Endi yurtimizda elektron sport hamda kibersport bo'yicha xalqaro turnirlarni o'tkazishning imkoni bor. Sababi kuni kecha poytaxtimiz Toshkentda Fidanza nomli eng yirik elektron sport majmuasi ochildi. U yerda 160 ta eng kuchli kompyuterlar joylashtirilgan bo'lib, xalqaro talablarga, xalqaro standartlarga javob bera oladi. Tez kunlarda xalqaro sport tanlovlari o'tkazilishi ko'zda tutilgan. FIFA yoki Pro Evolution Soccer kabi dunyoga mashhur bo'lgan futbol simulyatorlari orqali turli xil tanlovlarni o'tkazish mumkin. O'ylaymanki, buni rivoji bo'ladi va O'zbekistonda kibersport yana ham rivojlanadi, dunyoga O'zbekistonni yaxshi tarafdan tanitishadi va yutuqlarga erishadi deb niyat qilaman. Gamer yoshlar katta turnirlarda ishtirok etishyapti. Katta turnirlarda ishtirok etish uchun va g'alabalarga erishish uchun yaxshi sharoitda tayyorlanish kerak. Bu narsani biz sportda ko'ramiz. Bu narsani endi mana kibersportda ham ko'rishimiz mumkin. Biz ham televizion ko'rsatuvni aynan mana shu majmua bilan hamkorlikda tashkil etishni niyat qilib qo'ydik. RoboCup televizion tanlovi o'z nihoyasiga yetgandan so'ng endi elektron sportga o'tamiz. Diqqat bilan tomosha qilib borishlarini kuzatuvchilarimizga tavsiya etgan bo'lardik. Sababi biz smartfon o'ynaladigan aksiyani e'lon qilmoqchimiz tez orada. Buning uchun esa o'sha o'yinlardagi hisoblarni diqqat bilan ko'rib borib, eslab qolishlarini tavsiya etgan bo'lardik. Maxsus viktorina esa Instagram Instagramdagi MyFiveTV hamda Telegramdagi #uz sahifalarimizda e'lon qilinadi. Shunday ekan, RoboCup televizion tanlovini yaxshilab kuzatib borishingizni tavsiya etgan bo'lardik. Bizda hozircha shu yangiliklar, qolgan texno yangiliklarni esa keyingi dasturlarimiz orqali taqdim etib boramiz. Rahmat.